O'zlari ham shu norinlarni tayyorlashni o'rganmasalar, juda ham yaxshi bo'larmidi? Ay, yo'q, yegisi kelsa, yana buyurtma qilaveraman, oyi. Yo'q, endi o'zi ham pishirib kuydirib o'rgansin, norinlar qilishni o'rgansin, to'g'rimi, kelin? Harakat qilaman, oyijon. Ha, barakalla, barakalla. Ha, ertaga norin qilishni o'rganib, katta norinchi bo'lib ketsang, meni mensimay qo'ysang ham kerak a. Iltimos, bachkanalashmang. Ha, nima, hazillashdim, xolos. Man sizga aytganmanu, bunaqa bachkana gaplarni menga gapirmang deb. Hazillashmang. Ho'p, uzr, esimdan chiqib qolibdi. Oyijon, mani boshim og'riyapti. Dam olaman. Yaxshi dam oling. Mayli, yaxshi dam oling, dori ichib oling. Voy, tavba! Menga qara, nima bo'lyapti? Ishqilib urushmadingmi? Ertalabdan beri qovog'idan qor yog'adi. Hech narsa deganim yo'q, oyi. Nimaga bo'lmasa, kelganidan beri bir xursand bo'lganini ko'rmayman. O'zi shunaqa qizda, oyi. Menimcha, senda ko'ngli yo'q, qachon qarasa jerkib beradi.